Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva, qo'y, qo'zi va katta qo'chqor ishqibozlari. Mana bugun haftaning bugun shanba kuni, bugun 27 may 2023 yil, biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devotex yondamiz. Abdumalik ukamizni qo'y fermalariga keldik. Akalar qo'zilarni o'ta polvonlari keldi. Akalar 150 bosh qo'zi qo'chqorlarga ham yoshlardan bu yilgilar, bular ichida sog'liqlari ham bor, akalar partiya chiqaramiz. Bundan tashqari katta yemga tashlaydigan qo'chqonlar bor. Abdumalik qo'chqonlar bor. Ular 25 ta. 25 ta. 150 ta qo'zi, 25 ta o'tgan yilgi chimizga yaqin yemga tayyor qo'chqonlar bor. Like'ni bosib turasizlar. Xudo xolasa qo'zlarni o'ta kattalar, har doimgidan kattalarni olib kelishdi. Yiriga keldi. Yiriklar bular 70 ta yirigimi yoki 80 ta bular? Bular 80 ta. 80 ta kattalar. 70 ta sal bundan sal kichikroqlari ajratilgan. Saralab qo'yilgan. Layti bozasizlar, xudo xolasa yengil qilib berishadi va tistiruv bo'lgan bo'lsa, akalar yengil-yengil berishadi. Xudo xolasa, ularning jonivorlari 75 chiqadi mana shular bo'y akalar. Mo'lavi kilosi 45 kilodan yuqori. Buni videoda bilmay kichina ko'rinadigan bo'lsa, lekin mana kattalari 45 kilodan baland degan vazni. Layti bozasizlar, bular hammasi Abdumalik qo'chqorlar, ha? Bular qo'chqor, hoji aka. Yebichi zo'r, xudo xolasa. Ha, bexudo sinadik. Sinovdan o'tdi, ha? Kashtanagan ko'p mo'lavi. Ko'p kashta. Sog'ri qo'ydi bolalari. Mana qo'ylar, akalar. 70 dan balandda mana shular. Eng kichinasi ham 60 chiqadi. 60 dan 70 kilosgacha bo'lgan qo'zlar ekan. Bu yerda 80 ta ajratilgan hammasi qo'zlar. Bir hafta garantiyasi bor, ha? Bir hafta 10 kun bemalol sinab olishaveradi, hozir aka mana. Yana qo'llardi. Kashtalar mana jingalak tingalak emas bu. Yurini olgandan keyin yana ham yaltirab tagidan chiqqan, yana ham qalinlashadi. Haqiqiy simjon deydi-yu, shunaqa bo'lib chiqadi. Yiltillama, yiltillama. Ana yiltirlablar akalar. Buning ichida zo'rini zo'ri bo'ladi. Ana shu akalar tanlab olsa ichida ashi zo'rlari bor ekan. Urug'boqlari. Abdumalik, bular narxi qanchadan endi optimga? Xo'p, optimga aka 1 million 650 mingdan qilib beraman aka. 1 million 650 mingdan. Yirik, haqiqiy tozalari keldi. Qayerda bor? Endi bozor olamidan telefon qilyapman desa, chetchadan o'tib beraman aka. Bular zo'rda qolasan. Buni sariq ham zo'r ekan, buni sariqda qarang. Novvat svetim qarang. Ashi zo'r ekan. Yaltiroq. Qarang, yana bordi. Och svet ekanda, sariqda ham ochidan ekanda. Tinnig'i. Bo'yi o'rtacha ekan. Kallani qarang mana. Tistda qo'chqor ekan, haqiqiy. Garvonos ham zo'r ekan. Buni to'g'riroq mana bu. Qirqirroq svet, nariga och ekan. 1 million 650 dan dedingizmi? 1 million 650 mingdan. Bo'ldi, hayot aka. Tushib beraman. Ha, bor endi. Optima kenga. Tanlovganga kelishib berasiz endi. Tanlov olganingni olib kel. Kattasini olishim mumkin, bunikini kichinasini olishim mumkin. Holatiga qarab yengil qilib berasiz inshaalloh. Akalar, bular 80 ta, 80 tani bitta olsa umuman boshqa narx bo'ladi. Yengil bo'ladi, xudo xolasa. Optimali degan. Bu aytilish narxi. Lekin qo'zlar narxini yaxshi chiqdi. 1 million 650 yaxshi narx chiqdi. Bo'ylari aytyapsiz mana 70 pillik oldi. Kichinasi 60 pillik. Kecha chiqarganmiz mana videolarda 9 ta 8 ta video chiqdi. O'shalarga qo'zlarga solishtirib ko'ringda. Narxi o'shalarga qaraganda ancha yengil chiqdi. Ular 40 kilaga oshiqda mana ular tirik vazni. Katta ekan qo'chqorlar. Ana endi tavsiya qilaman hozir aka urug' boblari. Qo'yimiz yo'g'iga 1 million 650 mingga chiqdi. Meni fikrimcha. Yana bordi. Uzunligi ham uzun. Yaxshi. Hozir ikkinchi partiyani ko'ramiz. Bular bundan ham yengillar aka. Tavsiya qilaman. Narxi kam bor deydilar, tushib berishadi. Olinglar mana shu pullarni. 1 million 650 juda yaxshi narx aytdi. Bozorga kizda hammasi to'lanaveradi ularni. Ha, talamon qilamiz bozorda. Undan dehqon mazza qilsin aka. Foydalanib olsin aka bizdan. Kattalari ko'paganda ichida bir 35-40 ta katta, bir 40 kilodan oshig'i bor ekan mana. Ushlab tur shu qo'zini. 40 kilo ziyod ekanlar. Mo'la qarang, hozir jannati bor ekanlar bo'lsa, kelib ko'rib olinglar deymizda, qo'zlarni ustida ko'rib olasiz. Mana, hozir aka, osh to'rtta bir ashni olib kelinglar ashni. Ushla. Ha. Va bir nima deydi? Asadbek, unini ham ushlab kel Asadbek. Uni tezroq bo'l faqat. Mana. Hozir aka ular. Ular ekanlar, qarang. 40 kilo ziyod ama Abdumalik shu. 40 dan ziyod aka. 40 kilodan oshiq, men shunaqa mo'ljallayapman. Hozir yana bitta bor aka. Qarang. Bunday qarang, jamoa. Tavsiya qilamiz sen shunaqalarini. Bular junna olib qo'ysa katta qishakka o'xshab qolar ekanda, ha? Ancha muncha ishlaydi, ramini berib yuboradi. Qarang. Hali aziz ko'radi bunaqasi. Shunday aytaman, mana qarang jamoa. Qarang, tortganimiz sari yana chiqadi, yana bor bunaqa. Mana shu zo'r ekan. Serob bu. Uzuni ham uzun. 95% shunaqa hozir aka. Ko'pagan shunaqa. Ichini olib chiqqanimiz sari yana turib chiqarib sizda. Nimalar? Gap yo'q. Bo'ladigan zoti toza. Gap bo'lsin. Akalar, mana qo'chqorchilar ichida kichinalar, uni qarang. Eng kichinasi ekan, uni qarang. Yengini qarang. Hozirga qarang, suvga intilishini, yemga intilaveradi. Ishonchli.
Oxirgi o'rgangandingiz? Oxirgi o'rgangan. Nechta edi? 70 tami? Hatto o'sha 70 ta. 70 bo'lsa? 70 ta. Bitta 2.5 oylikdan tortib bor shekilda, 2.5 oylikdan 4 oylikka do'r bordi. 4 oylik, hammasi qo'chqor. Bitta ikkita urg'och qo'shilib qopti, hoj aka. Urg'och qo'yman bordi 30 tami 35 ta. Ha, urg'ochi ham bor. Urg'ochi ham bor. Bular qanchadan beradi, odamlik bo'ladi? Bularni hoj aka 1 million 300 mingdan beraman. 1 million 300 dan. Ha, bir joyga bo'lsa. Ha? Ammo jicha-picha o'tib ham beraveraman bo'pti, hoj aka. Bir joyga ketadigan bo'lsa. Bir joyga ketadigan bo'lsa kami ham bor. Ha. Mana urg'och ekan mana. Tanlab olsa jicha-picha aqa-baqa bo'ladi, hoj aka. Tanlab olsa jinda kattasini olsa qimmatroq. Kichkinasi arzonroq berasa, ha? Eng kichkinasi ham hoj aka mana o'tir. Buni qarang. Qanchaga beradi shunaqa kichkinasidan 4 ta 2 ta? 1 millionga beraveraman shuni, hoj aka. 1 millionga? 1 millionga beraveraman. Eng kichkinasi shu. Undan keyin 100 dollardan o'zim 6 ta chiqarib beraveraman. 100 dollardan, ha? 6 ta, ha. 100 dollardan 6 ta chiqarib berishar ekan. 1 million 1 million 100 ketar ekan, shekinga tanlashiga qarab kichkinasiga, ha, katta. 1 million 200, 1 million 300. Bula 1 million 300 dan kam bor deyapsiz, optimga. Optimga. Optimga o'tib berasiz. O'tib berasiz. 70 degan ekan. Sog'liqlaringiz qanchadan beradi? Sog'liqlar 30 tani. 30 ta sog'liqni. Mana, ko'rsataman sog'liqni. Yaltirar ekan, olag'i. Mana, oxirgi urgan ekanlar o'tiyapti. Suvni ichib kelib, sirrazi katta qo'ylarni ham o'tiyapti jonivorlar, mana. Ha, katta qo'ylarni chiqadi hozir. 1 million 300 ming so'mdan akalar 70 tani olganga o'tib berishadi. Tanlov olganga 1 milliondan boshlab tepaga qarab ketaveradi. Ketaveradi. 1 milliondan 1 million. Bitta 1 millionlik, ana, uni qarang shuni. Dummasi ham yo'q. 1 milliondan tortib tanlashi oldi. Qanchagacha bitta ikkita tanlov olganga qanchagacha bor? 1 million 400 mingga hozir. Ana, 1 milliondan 1 million 400 ming so'mgacha qo'zilar bor ekan 70 tani ichida. Optimga 1 million 300 dan kam bor. Telefon qilasiz. Sovg'alardan bir qo'yaveramiz akalar hozir. Mana akalar sovg'alar 30 tani bitta. 35 tani atrofida bo'lish kerak. Hali ichida. Oldi 6 oylik ekan, ha? Oldi 6 oylik. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, oltitami, yettita kattasi bor. O'shanisini olishsa, hoj aka, 1 million 700 mingdan qilib beraman mana. Bo'ladi-da. Kashtanlarni. Qolganini 1 million 300 ming, 1 million 200 minglik ham bor ichida, hoj aka. Kelishilgan. Kelishilgan holda. Kelishilgan holda. Agar hammasini olaman desa, 1 million 350 mingdan hammasi ketdi, hoj aka. Hammasi, ha? Sovg'alar, ha? Dastavkasi Samarqandgacha qilib beraman. Qilib beraman. Bo'ldi, gapi. Hurmatli onacha, mana. Qo'chqorlar yemda turgan ham, yana yemlasangiz ham bo'laveradi, buni qarang, jonivorlarni. Oh, mana buni qarang rangini. Rangini. Urug'ga ketaveradi akalar. 5-10 qo'yib yubor akalarimizga. Tish buzgan Amir Abdumali? Oldi tish buzgan hoj aka. Oldi tish buzgan. Nechki atrofida ular? Xo'p, oldi 80 atrofida. Oldi 80 atrofida. Ha, 77-78 aniq. Ha, kichkinasicha? Kichkinasi 65 atrofida. 65 atrofida. 20 nechta edi? 26 ta. 26 bosh. Oldi tish buzib qolgan. Oldi tish buzib qolgan. Tish o'tyapti, ha? Tish o'tdi. Yo, yo. Mana akalar. Ichida semizi ham bor ekan, mana ular semiz. Mana chotni olasizlar, go'sht to'lgan, mana shular semiz. Demak, ular nimalarga, marosimlarga ketaveradi, semizi ko'p bor ekan ichida. Pichoqqa yaraydi, ariqlari ham bor. Qanchadan bular qo'y qo'ysi yo'g'iga? Nimalik? 3 million 100 mingdan qilib beraman hoj aka. 31 dan, ha? Yo'li bormi axir? Hammasini olsa ichidan o'tib beraman hoj aka. Hammasini olsa, ha? Tanlab olsa qanchadan boshlanadi? Eng arzoni qanchadan qancha? Eng arzoni 2 million 700 mingdan boshlanadi. 2 million 700 ming. O, narak kataylarda ham turibdi arzon kishilar. Ular ham bor. Qanchadan? 2.5 milliondan aqa-baqa desa. Ha, ular, ha? Ha. Ulardan junni olishyapti. Mana shularda aka, ular faqat ular siz bular bilan ozgina kichiroq. Ha, kichiroq. Yoshlari teng, ulardan tushmasa kelib qo'ygan ekan, ha? 2.5 million plus minus atrofida. 2.5 millionligi ham bor, qimmatrog'i ham bor. 2 million 200 mingligi ham bor. 2 million 200 ham. O'sha semiz ekanda mana shu bilan. Hozir mana shular prosenga kelaveradi akalar, semiz ekan. Mana shular 80 ning atrofida. Mana chotdan olasan go'sh bosib ketdi-da. Semiz mana shular. Qarang. 80 ning atrofida. To'g'ri bilmay qoldi-ya. Qo'zi. Qo'zi ekan hali. Qo'zi ekan bu hali. Qarang. Mana qarang, xontaq topib ketdi jonivorlar. Yem yegani akalar bir xil kelsa o'ta semiz ekan. Bo'yinlari ham semiz ekan. Quroq hayotga dicha boqishadi xolos. O'sha aytaman, quroq hayotga dicha boqadi. Bular ham butun ekan. Ko'pinaki bo'lmaydi akalar, mana shular prosenga zo'r kelaveradi mana shu quruq yegan ekanda. Xullas 31 dan hammasini olganga kami bor. Tanlab olganga kelishilgan holda. Ho'p. Kattasini olsa o'shanga qarab. Taroziga ham berasizmi avvalo? Taroziga. Trivazniga. Kelishaveramiz. Mumkin qilish olasiz. Qatar berasizmi? Hayr, qator bo'lsa, hayr qatorda. Bo'ldi, gap yo'q. Akalar, bulardan kichiroqlari ham bor, ichkari junni olishyapti. 2.5 milliondan 2 million 600, 2 million 400 shu atrofida qo'zlari bor. Nechta edi? Hatta bir 15 tane atrofida. 15 tane atrofida, rosa boqmalar. Lekin mana ular Abdumalik aytgandek, qurbonlikka jini ushlab tursangiz bo'ldi, semizlarni olib turib.
Yoki mana ularda xurmoligi bo'lsa derasa olaga yog'i kam qo'chqorlar ekan bularda, xudo xolasa. Toshkentga kelamiz, mehmonlar nima qilsa yo'lda qilib beringda. Bo'ldi. Ha, biz xavdoga kelamiz. Ha, bizni bilgan biladi hoj aka. Xudo xolasa yo'lda qilib berasiz. Qo'l shoradi. Yo'q, yo'q. Nomerni ayting. 91lik. 91lik. 119 119 4049. 49 49. 33lik. 33lik kodi. 119 119 4049. 4049. 29 soat xizmatda biz aziz. Xudo xolasa. Ha, kerak kelsa Farg'ona viloyati Toshloq tumani DUT XL yonida. Mana shu yo'lni katta yo'lni bo'ydi, mana yo'l bo'ladi. Bag'i mana bu tarafga kelsangiz, Quvaga ketadi, bu taraf Shirmaga, Qarabshashlik Marg'ilonga ketadi, Devoga ketadi. Sog'boylarga, hamma ishlariga, chorvasiga Alloh baraka bersin. Bozorlarimdan deb kelaverasizlar, yo'lida qilib berishadi. Kami bor ekan, aytgandek sotilmaydi. Kami bor deyildimi, tushib berishadi. Sog'boylar.